Hech kimda yo'q narxlar, hech kimda yo'q mebel. Loft mebel ko'rishinglar mumkin, dizaynni qaranglar. Марокканский stilda yangicha dizayn olib kelishibdi. Qarang, nima qilib tashlashyapti bular? Вообще rivojlanib ketdi. Shunisini narxi 800 ming so'm donasi, to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi narx qilsangiz bo'ladi. Xo'p, qorasini qarang, partalar uchun qanaqa dizaynlar qilishyapti, ko'ryapsiz. Narxi 1 million 100 ming so'm, 1 million 100 ming so'm, 1 million 100 ming so'm. O'zingizga moslab любой gulini qildirsangiz bo'ladi. Краска si nima edi, aka? Порошковый, bu degani турецкий краска. Bundoq qilasiz, bundoq atsangiz bo'ldi. Qirilmaydi degan краска. Bu вообще rivojlanishyapti, ko'ryapsiz. Loft mebel ustiga bemalol chiqsangiz ham bo'ladi, sinmaydi, baquvvatgina. Xo'p, 1 million 100 ming so'm, 800 ming dedik. Mana bunisini ko'rishinglar mumkin. Вообще yorib yuborishdi. Ikki xili bor, qarang. Donasi 400 ming so'mdan. Qarang. Qanaqa joylarga ishlatsa bo'ladi, hammasini qarang. Voy, gapi yorib yuborishyapti. Xo'p, bular 1 million 150 ming so'm, 1 million 150 so'm, 1 million 150 ming so'm. Bunisini ko'rishingiz mumkin. 1 million 200 ming so'm. Har xillar bor. Sizga qanaqasi kerak bo'lsa, mana egalarning nomerini yozib qoldiraman. To'g'ridan to'g'ri ishlab chiqarish tomonidan mana shunaqa loft mebellarni xarid qilsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, mana bu yerda ham bor, qarang. Любой dizayn berasiz, любой dizayn bersangiz, любой dizaynni qilib berishadi.